tanlash imkoniyati. O'z qo'lingizda. Xonadon sotib oling, sovg'asiga avtomobil oling. Salomatli. Men Suzana gul qog'ozlarini tavsiya qilaman. O'zbekiston yosh iste'dodlar mamlakati. Teskari gapira olar ekan. Tag vud vud adala ham. 3 sekundi. Is gazini aniqlovchi robot yasagan. Imkoniyati cheklangan odamlar boshqa va. Assalomu alaykum. Mahallada du-du gap ko'rsatuvi yana efirda. Assalomu alaykum. O'zbekiston yosh iste'dodlar mamlakati. Bugun talk show'imiz orqali ular bilan nafaqat suhbatlashamiz, balki ijodlariga o'z ko'zimiz bilan guvoh bo'lamiz. Olimlar aytishadiki, har bir yangi tug'ilgan chaqaloq dohiy. Lekin keyinchalik u yashayotgan muhit, ota-onalar, ota-onalardan qolgan meros unga ularning qoni, bular hammasi o'z yo'lida o'zini ishini qiladi. Lekin hammamiz yana ham yaxshi bilamizki, agarda bolaga ota-ona, yaqinlar juda ko'p e'tibor bersa, o'sha bola haqiqatan ham dohiy darajaga aylanishi mumkin. Ana shu sababdan ham bugungi dasturimizga biz ko'plar bilib, ko'plab bilmagan e'tibordagi yoshlarni taklif etganmiz. Ko'pchilik qatori meni ham diqqat e'tiborimni tortdi. Bugungi mutaxassislarimiz o'tiradigan o'rindiqlar bo'sh. Sababi nimaga? Hozir tomoshabinlar buni sekin-sekin tushunib olishadi. Demak, mehmonlarimizni taklif qilamiz. Urozova Iroda. Marhamat, keling o'tiring. Irodaxon, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Sog'-salomatmisiz? Bu juda chiroyli qiz ekansiz. O'zim o'rgilib qolqali Iroda teskari gapira olar ekan. Hozir men sizga bir vazifa beraman. Mahallada du-du gap. Tag vud-vud adala ham. Hattoki zamonaviy kompyuterlar ham bunday translatorni amalga oshira olmaydi, qoyil. Iroda katta bo'lsa jurnalist bo'lmoqchi. Albatta. Ichqomlib Tsilan Rush adori attak aslub. Bu juda tez ko'zingni oldingda ko'rasanmi bu yozuvlarni? Chunki qanaqa teskari tez gapirasan. O'sha kimdir so'zlarni aytsa, ko'zim oldida o'zi shunday paydo bo'ladi. O'zi paydo bo'ladi. Shunaqa. Qarshagingiz bo'lsin. Rahmat. Bu yerga kim bilan kelding? Ammam bilan. Ammasi bormi? Nima ish qilasiz? Shu uy bekasi. Iroda xonim haqida nima deya olasiz bizaga? Iroda o'zi yoshligidan juda ham mehribon, aqlli, intiluvchan, o'qishga, she'r yozishga, unaqa narsalar yasashga juda ham qiziqadi. O'qitayotgan pedagoglarga rahmat, chunki yaxshi ta'lim tarbiyani berganligi uchun. Chunki darsda bolani o'ziga jalb qilib chaqirib olish va ana shu darsni berayotganda bolani uqtirish metodini kuchaytirgan jarayoni mana shu qizimizda hozir aks ettirib turibdi. Va yana uydagi ota-onani yoshligidan to maktabgacha bo'lgan davrida ham rosa chiroyli tarbiyani berganligi. Ertak o'qib bergandir. Qayerdan bu iqtidor paydo bo'ladi? Mana shu ota-onani birinchi mahalladagi o'zini olib tutishi, yurishi, mahallada hammaga ibrat bo'lib salom berishi va oilasidagi ta'lim tarbiyadan kelib chiqadi. Ana shuning uchun qoyil qolish kerak bu qizimizni. Rahmat. Rahmat. Endi mana shu yerda joyli bo'sh, birinchi sizniki, boshqa mehmonni taklif qilamiz. Kelishdikmi? Rahmat. Keyingi mehmonimiz Mirzayev Zufar. U is gazini aniqlovchi robot yasagan. O, qarsagingiz bo'lsin. Keling. Assalomu alaykum. Marhamat. O'tiring jonim bolam. Xo'p, is gazni aniqlovchi robot. Hozir juda ko'p gapirishyapti televideniyada. Is gazga ehtiyot bo'linglar, qancha-qancha odamlar nobud bo'lyapti. Bu fikr o'zingizga o'zi keldimi yoki siz o'zingiz shuni kashf qilmoqchi bo'ldingizmi? Bu maktabimizda turli xil o'sha favqulodda vaziyatlar vazirligi MCS tomonidan o'tkazilgan tadbirlar natijasida shunday g'oya keldi. Oldindan o'zi yoshligimdan robot yasashga qiziqaman va yasab kelaman.
شروبت یاساشم چون وش تو لیخل تعدد لبده وش تو لیخل خالصله وش بخش خالصله دائمی عیتیلگن وش میگه ترت که بول دیسم نهتاری بامیده. بند آلتن کنکا روبرت یاسگانسیس؟ بند آلتن افیتسان روبرت یاسگان من. افیتسان؟ اون ما خدمت کرده؟ او مخصوص یولکچه دن حرکت لانب مخصوصات دیل تبی بوده. امکانات چکلنگ آدم لان اشبلان تامین لش مخصوص دیابت لگن چونکه اون امکانات چکلنگ آدم لان باشکرده. باشکارشده وای قرشگی. برگل. خویل من. اوشان یاسادیزم یا حالا جرایان کتی یابدم؟ یاسگان ما. راستم اشلی یابدم؟ اشلی یابدم. کانچه وقت صرف دینگس؟ یاساش چون بر هفته کتی. وای بونیه؟ بر هفته؟ آتی کی بر هفته ما؟ بونم از. افیت سنترو. افیت سنترو بود. بر هفته یاسادیزم؟ بونی چن؟ کانچه وقت؟ یکی ما تو افتین چیکی ما بیشتر چیده؟ نوای بله تو مسیق مسابقه بولش که ویده. اوشانده. یکم اما بفهمید که یکم من توش کینگه از ترانسفورمر ادیکیشن اوکو مرکز دوکی منده تابیالان چیسمن اوشیت یکم اتور سال دوم ده اونن کوبرام بگن آشپز کتکن لیکن تنم سیز آنو خلیش نهچسیه سگم منده چون وقتم یوقه دمن ها دمی تیز تیز یه نکاتن شش از مسابقه لرگه مسابقه لخ دوم کایل ندی یه نبگن مسابقه یه نبود شو بحکم الله اولاد توی وقایع زاست منده. اونجا بارکم الله ولاد تشکیل است و دیگه توی وقایع داد خدمت نشمن. تاشکیم ولایت ده فخر ولی بین چهون دالب. نوای ولایت ده ریسپولیکا بویچه بوده. یکی چهون دالب کردم. خدا خوک لاسیانه ریسپولیکا بویچه. سلام کامیف نام دایک تکنیک اونیورسیت تاماندن تشکیل است ولی که مسابقه بود. اونجا خدمت نش نیاتم بود. خدا خوک لاسو شنگه تبلیغ نمیم. چی اشت سس؟ اون یه تیاشت من. دیم مکتب بیتری افسس بی؟ اون بین صرف من. قایر گیر ماشیسیز؟ خدا خوکلسه این خانوی استیت نیت خلیپم. خب بو کلاکرب اشلیده؟ بونشلش تزمه گاز اسباب لبیان دائمی حرکت بولاده. اوش حرکت دائم داره گاز سیسته. افتماتیک تفزه. اوت کف چه سطحی آغازش خازب. منیت LCD بار. یعنی منیتور. اوش ات دقت گاز دیگه یازوش خاده. عادتی خالده. معنی تو بده خانه خبرات نیچی گرادس لیگه و خانه ناملیگ حقده معلومات بیاد تو بده که این تغلبی USB پورت دانات کنم یعنی تلفنی زه خوشم چه فункسی استفاده ده ذبیت لشیز ممکن که این یوغلیک تزمیم کویلیان ویم خوشم چه فункسی استفاده کویلیان پایل نشون کی چه هم مخلوقیم پایتن کنکرب خدمت کلاده اوش تلفن دان یوغلیک تزمیم موجود اوش کوپنچی اوشی کیچه از خلاب کال شدی و آدم کیچه از خلاب کال شده. بو مینی مکت، بونو سودش لسه اوشه. خانچه از ساعت چون شلش چون مال جلنگی آکومن لاتا باشکن اصلا من تامیل لسه. سودش لب چخسه اگر فعال نشکت چخسه بولاده. چونکی دائمی شلب تواده. اوشه شلش نتیجه سه اگر گاز زنخ لسه آگاه خلانت واده. دمیکس پاتنت آل دیز من بونگه یا خاله آمد؟ یا خاله. پاتنت آسیز بولاده تو رو میوم. پاتنت آلب بونه دولت ادارالر بونش لف چکارب آدم لرگه دا تفسیر خلیش بولادیا نرسه ایکن کو؟ آه؟ من استودیوم از دفعه خورده وضعیت لر وزیر لگه متقاعس لر هم اوترشپت. سوزشون کتول مگن نرسه تو رو میوم بو؟ شوندی. بزیچون نه فقط بزیچون کتول مگن نرسه حاضر کنند حکومت ما از طرف دن برکنچه فقرالر مزد ت. اسکیزدن زخارلانشان آلتان آلش تلویزیونی در رادیو ده آما و اخبارت استرلر ده کوری اپمیز ایشتی اپمیز ریسپولیکا مزده کوپنچه صادر بود ترپت خواه گاز ارلاشماسن چاک نشی نتیجه استیم فقرالارمیز جبرلنیم شلوارن آلتان آلش ده بو مینی روبوت چهسه جدا کلکیله دیگه نمیتیم تانش چکتیم اوبل اوبلن تانشتم حاضر مالف تو زایتی اپت فقط اسکیزدن بو نه فقط اسکیزه خانه ده قاجن معیشی گاز طبیعی گازلر یغلسیم اونو آگاه لانترر کن اونو سبلن تانشتیک جو یخشه اولینگن کلگوسی در رجلر کنده یعنی کنده روبوت لرنه بس سیزدن کتامس خدا خاخلسه یعنی غایل اخیب قویگم من این ده مالیاتی جهتن امکانات مبلش بلند یعنی حرکت خلمن خازه گیسه گم بود لعنتیم تکامل لشت مخشم هم شه افیسنت رو بودنیم افتادم تازه اشلیدیان کلیب کتابق وریانت اوزبیکستان مزخون فایل لعنتشون مخصوص کافی لرگه توریستیک زونا لرگه ش یولگه کویش نه ویژه لشت بگم زور نیت خرای خیلی من
Қойма, бұл бола алдыңға қарап кеті епті. Арқаға емес, алдыңға қарап кеті епті. Нымы керек екенлігіні, қазір хақаттарам туризм рожланады. Хар қыл адамлы келеді, ва улар үчін. Авалан бар имкөнті чекетген инсанларге іш топылады. Улар үші роботты башқарады, ва башқа чөтелілі көрсен біз әлі келем зор екенлігіні, тұрым ең ба? Робот қолыдан аш ешсіні? Қойыл қолыш керек, чүнкі манашы дастурлаштырлары арқалы монитор дейапты, мана пикселлерден ибарат. Оның ішіде ошы башқарыш тізімінің хам язуы білен, хам ауасы білен чықарген жарайонды дастурлап бүнге сіңдіргені, хақиқаттан рақамлы иқтисодиятны рывожландырыш жарайоны пай қадамы кіріп кепті. Демек, дүния таниған келешекте академик болушы мүмкінлігі анығы көрініп тұрды. Рахмат. Рахмат. Меніңше қазір мәдени хорда қорышының айны вақты. Hozirgi studiyamizga taklif qilmoqchi bo'lgan mehmonimiz zamonaviy raqs bo'yicha Central Asia Got Talent, ya'ni Markaziy Osiyo iqtidorlari ichida yorqirab chiqqan alohida vakil Shavkatov Daler. Marhamat. Endi assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bitta bizani bir aktyorimiz Navar Rahimov ustozimiz zo'r gapi bor edi. Mingta hab-habdan bitta shap-shap yaxshi. Bitta musiqa qo'yamiz, bitta o'yin berasiz. Undan keyin gaplashamiz. Nima dedingiz? Musiqa. Musiqaga o'zingiz moslashtirib qo'ydingizmi yo ustozingiz bormi? Qani gapiring-chi? Robotga o'xshadi o'zi, robot raqs shekilli buni nomi, robot raqsi. Chunki robotni tasavvur qildik hammamiz. Bu o'zidan o'zi tug'ilmaydi bunaqa raqs. Juda ko'p mashq qilish kerak. Bu musiqadan kelib chiqib sahnalashtirilgan raqsga o'xshadi. To'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Aha. O'zim 7-6 yoshimdan o'ynashni boshlaganman. Ustozsiz o'zim boshlaganman uyda. Dadam o'zlari Michael Jacksonning san'atini yaxshi ko'radilar. Har kuni diskini olib kelardilar, uyda ko'rib o'tirasizlar. Mollarda majbur. O'sha maktabda ustozlik bo'lib ko'rganim o'sha maktab. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Keyin uyda ollarda faqat o'tirib majburdim, ko'rasdim. Qo'shiqlar yoqmasdi, lekin o'ynaganini ko'rsam o'ynagim kelib ketdi. Harakatlari 9 yoshimda Turkmanistonda bo'lib o'tgan xalqaro konkursda 1-chi o'rni olib keldim. Turkmaniston o'yinchilar bilan raqqoslandim va shu paytgacha ancha konkurslarda g'olib bo'lib keldim. Qaysi konkursaga bordingiz? Latviyadagi dance olimpiadada, tantsavalniy olimpiadada grand prini qo'lga kiritdim, 1-chi o'rin emas, grand pri. Nechta davlatlar qatnashgan? Unda 40-tadan ziyod davlat qatnashgandi. Va siz grand prini oldingiz. Grand prini oldim. U O'zbekiston o'sha olimpiadaning o'zida ispaniyalik juri Ispaniyadagi xalqaro konkursga menga yo'llanma berdi. Keyin undan keyin Ispaniyaga yo'llandim. Ispaniyada ham bordingizmi Ispaniyaga? Bordim, bordim. Ispaniyada ham 1-chi o'rinni qo'lga kirib. Sizga demak faqat omad tilaymiz va mana bu qarsaklar sizga. Ko'p rahmat. Marhamat. Rahmat. Kiyimlarni qarang. Keling, To'ra Qulova Aziza. Bu sizmisiz? Ha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat, o'tiring. Xo'p, siz qachondan beri raqsga tushyapsiz? 2 yildan beri. 2 yildan beri. Yoshingiz nechida? 10.
10 yosh, 8 yoshdan beri. Kim raqs o'rgatyapti? Xolbika Burxonova. Ustozingiz? Ha. Oyingiz oboradi har kuni. Ha? Maktabda o'qishni qalay? Zo'r. Raqs xalaq bermayaptimi? Yo'q. Bitta o'yinni berasizmi endi? Marhamat. Oyinda qolar Himalay cho'qsi, boshimda tursa marg'ilon bo'lsa. Oyinda qolar Everest cho'qsi, boshimda tursa Andijon bo'lsa. O'tir bolam. Zo'r o'rgatdi, qoyilman, lekin haqiqiy chiroyli o'zimizning raqqoslarimizga qarang. Juda ham zo'r. Biz endi ozgina bo'lsak ko'rganmiz raqqoslarni. Molodets, zo'r. Ota-ona kim kelgan? Oyim bilan dedim. Oyijoningiz, qani oyijoningiz? Qizingiz raqqosa bo'lishni xohlaysizmi? O'zimizning milliy raqslarimiz uchsa hech qachon yo'q demaymiz. Chunki baribir o'zimiz milliy raqslarimizga yetmaydi deb o'ylayman. Chunki o'zim yoshligimdan qiziqqanman. Shuning 2 yil mobaynida Kamalak bolalar tashkiloti tomonidan qilinayotgan iqtidorli bolalar ko'rik tanlovida tuman, shahar, respublika bosqichlarida birinchi o'rinni olib kelmoqda. Juda g'ururlanib ketmayapsanmi? O'rtoqlaringni oldingmi? Men bunaqa mayinda zo'rman demayapsanmi? Yo'q, unaqa qilmagin, xo'p. Marhamat, o'tiring. Qarsagingiz bo'lsin. Albatta, yoshlar iqtidorlarini namoyish etishlari uchun ularni ota-onalaridan ham katta vazifa talab etiladi. Demak, navbatdagi qahramonimiz maqom aytar ekanlar. Marhamat. Sodiqjon Soliyev. Sodiqjon, xush kelibsiz, marhamat. Marhamat. Qachondan beri ashula aytyapsiz? 10 yoshimdan beri ashula aytaman. Hozir necha yoshdasiz? 13 yoshdaman. 3 yildan beri. Ha. Nechuk ashula aytkis kelib qoldi? O'zi hamma ashula ichi yaxshi ko'radi o'zi. Qiziq qo'yaman maqomga. Birinchi ustoz Mamirjon Zoqov tashullarini eshitib qo'yganman. Qaysi tashullasini? Jonon bo'laman debdi. Xo'p. Eshitib qo'yaman. Shu yoqdimi? Yoqqan. Hech yoshligi yoqmaydigan-a, nechuk sizga yoqdi? Maqomga mazza qilib eshitaman, mazza qilib eshitadi. Ota-onangiz nima ish qilishadi? Oyim shu musiqa maktabida dars berishadi. Ha, o'sha bordi-ya, ozgina bo'lsa ham o'zidan o'zi bo'lmaydi maqom. Xo'p. Dadam tadbirkor. Men musiqa san'at maktabida g'ijje bo'yicha o'qiyman-ku. Aha. Necha yildan beri o'qiysiz g'ijje bo'yicha? Hozir 5-sinfman, 5 yildan beri o'qiyman. 5-sinf. 5. Kim bilan kelding? Ha, buvam bilan keldim. Qani? Bular yoshliklaridan shu maqomga qiziqib qolishdi. Aha. Menga shu Mamirjon Zoqov, Orif Almaqsumovlarni dislarini topib beringlar deb shunaqa deyshtdi. Aha. Keyin toptirib berdik. Mana o'shandan beri qatnashib kelishyapti. Maqom bo'yicha ashula aytib kelishyapti. Mana Shahrisabzda maqom festivalida qatnashdi. Surxondaryoda haligi baxshichilik festivalida qatnashdi. Mana o'zimizda Qo'qonda hunarmandlar festivali bo'ldi, unda ham qatnashdi. Xudoga shukr, mana ustozlardan o'rganib. Xudoga shukr. Mana qo'shadiganlar bitta eshitamiz endi, maylimi? Mehribon mushfuq murabbiy. Bunca bihazar sen Muteber munis azizim Çadlıyım geyar sen Ona can yahya o didi Sensiz cihan ne okley Tende mi Ya olmasan bihuda canni ne qilay. Rahmat. Bu yigitni men taniyman yaxshi. Mana 1 yil, 2
бір елден ке ұлғайыпты. Шоша қырса бізге кегенде коллективлі білен қошқолай жира етшіті үші Мамыржан екен, еллері де. Әнче ұлғайыпты кеген бір-бір телевизорлада, қынқыдыр бір қайстыр конкурс ма, бір немі көзім түшіп тұрады. Интернетті аналары сәл фаалдыра, бұны қойып тұрадылы. Бір хабарым бар. Бұны бір көрген адам шығармаса керек. Әлетен қазір мәне әнче бір егітші болыпты. Енді қазір бар бұланы ауазы имутация пайды бар. Қақлайды ма, қақламайды ма, 19-20 жасқа ойнайды қалы ауаз. Шу пайды, шу бош пайды да фақат көп естіш керек. Мақам юналышын қамамыз біламыз, мақам башқа юналыш. Енді өзбек милли юналышы бар. Енді мүмкін яшы көтті бөгенде үші сарақбарларымызге бір мекірлары бізі, ана шу мақам болады. Енді қазіргі ижра ұстазланы шу өзбек милли юлларымыздан. Сахнаге жүдея мекірі бар, қамы чарчап қазем шақырса бізді, қарасам шу тұрарды көзі яңып, жүдея тәрбиялі, яқшы егет иқтидарлы болады. Шашма қамам айтасам мы? Қане, мақамлардан бір айтшы. Сарақбарлы нава деген шашма қамамыздан айтып береміз. Болады. Sen tiyo jahanda kuzari ayni balaqani min tiyo kani balaqsi bla mubtala Uzoq narsa, aytsangiz bir 15 minut aytasiz taronasi bilan. Rahmat. Shunga mehring bo'lgani uchun ham. Rahmat. Rahmat. Rahmat, rahmat. Voy, shunaqa mazza qildik, ishonasizmi? Bir ichlarimcha yog'lar surganda. Bir qayoqlardadir uchib ketgandek bo'ldim men. Voy, baraka topinglar. Mazza to'g'rimi? Maqom mashhur sarahborlarni aytgandek oxiribdi. Men ko'zimni oldiga o'sha tug'ilib o'sganimdan ota-onam bormi, hamma ko'zimni oldidan keladi. Yaxshi yomon kunlarim hammasi o'tadi. Hech zerikarli san'at deb bilmayman. Yo'q, zerikmayman. Bir xil zerikarli deydi, motam qivordingiz qisqaroq qiling. Mana shu bola hozir shunga mehr qo'yibdi, hali ovozda o'zgarishlar ko'p. Bunaqa sarahborlarni hali qanchasini aytish kerak hayotida. Iloho amin, iloho amin. Ana shu kunlarni bolam mutatsiyadan chiqdi deb biz hammamiz faxrlanib yuraylik. Xo'pmi sandan? Rahmat jonim, rahmat. Hozirgi taklif etadigan mehmonimiz o'zida tezkorlik, chaqqonlik kabi fazilatlarni namoyon eta olgan kubik rubik yig'ish bilan shug'ullanar ekan va uni vaqtga belgilangan vaqtda tezda yig'ib berar ekan. Marhamat, ularni taklif etamiz. Belov Marlen. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Marhamat. Necha yoshdasan bo'lam? Menga 14 yosh. 14 yoshda. Yurish. Ha. O'zbekcha yaxshi gapira olmaysan? Yo'q. Xo'p, bunga qachondan beri qiziqqansan? 2-3. Mana, ko'rsat hunaringni. Buni chochib bergin. Almashtirib bergin, chochib bergin. Bitta o'zing keldingmi? Ha. Ha. Adang oying nima ish qiladi? Onam uyga adam. Uy bekasi. Hozir gapirtiradi los. Bar gapirtiraman. Uy bekasi. Odam ishda. Ishda. Ha. Xo'p. Mayli, bu yoqqa qiynalmaymiz. Men aralashtiraman. O'zing aralashtirib tashagin. Qaysi birini yig'ish qiyinroq? Nima? Qaysi birini qiyin yig'ish? Ha. Piramida, конечно. Uni qiyinroqmi yig'ish? В мире это собирается за сколько секунд? Буны 3 секунды. 3 2-3 секунды. 3 секунды? Вот это называется кубик Рубик. Кубик Рубик, кубик Рубика, да. За сколько секунд ты это собираешь? Ну вот этот в среднем за 25 секунд. За 25 секунд. Да. А в мире его за сколько собирают? За мировой рекорд 3.74. Да. 3 секунды 74 сотых. Я вообще в жизни сюда йогамагама. Никогда в жизни ни разу не умел. Охара узып тұрып, көчіріп қойарды. Ну вообще кім омейді. Хамба хы көргені бар, ег олмаген кү. Бізді. Демек, мәне, қолдан кегенше. Бізді, я, болды. Қарақасы кі бүсенгем ег берады. 1, 2, 3, кетті.
стоп, чуть-чуть больше получилось, но молодец. Хоп. Яна, намакаляса, чем ты еще занимаешься, кроме этого? Баскетболом? Баскетболом. Ну, иногда выхожу на улицу, а так еще занимаюсь у тренера баскетболом. Баскетболом? Да, два года. А математика как у тебя? Математика отличная, геометрия отличная, физика тоже. В каком классе ты учишься? В седьмом классе. В седьмом? Да. Кем ты хочешь быть? Вообще, я бы хотел быть, так сказать... Ну, хорошим милицейским, ну, работать. Кем? Милицейским. Ну, хорошим. Милицейским, да? А, в органах хочешь работать? Да, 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 да. А почему именно в органах? Ну, так сказать... А ты ученым не хочешь быть, если у тебя хорошо математика? Может быть, ты будешь большой ученый? Этому надо, это не просто же так, это тебе Бог дал такой дар. Это не просто так, это математический склад ума называется. Я ничего не имею против органов, но мне кажется, тебе надо в науку идти. Ты можешь быть большим ученым. Думаю, ты об этом даже... не думал? Ну, задумывался. Ну, подумай, пожалуйста, ладно? Хорошо. И с родителями посоветуйся по этому поводу. Надо, значит, мне кажется, развивать твои математические способности. Это очень важно. Не так много людей с такими способностями в мире. Ты знаешь об этом? Да. А в органах народу навалом и так. Да. Это собирать тоже будем, да, или да, не надо? Могу собрать. Давай, соберем. Я смотрю на часы. Кета. Молодец. Это быстрее. Это хаяджонленген индан. Это было дольше, да? Ты волновался, да, немножечко. Да, немножко. Так, здесь есть какая-то формула определенная, да? Да, здесь есть специальные алгоритмы. В общем, на каждый... В общем, я собираю методом Фридриха четыре этапа. Сначала крест, потом центральные элементы, ребра и углы, затем верхний слой. И потом расстановка последних элементов. А сколько методов есть? Ну, есть несколько методов, новичковые. Ну, там достаточно... Ну, там всего лишь 7 алгоритмов, и там они просто повторяются, и с помощью него можно собрать за минуту. А вот скоростной метод, которым мировой рекорд поставили, которым я учусь собирать, вот за 3,76. Ты, значит, будешь работать над этим, да, да, теперь? Да, буду. Продолжать будешь? Конечно. И о математике подумай тоже, ладно? Хорошо. Желаю тебе успеха. Спасибо. Ваши аплодисменты. Рахмат. Хаккаттанам, хозырги авлад, башкача авлад. Буларге карап бизан, ёш каталам, хавасымыз келяпты. Имконият ярыйла, хаккаттанам, имконият чексіз. Факат, омат яхш көрмам бу соз, яхшы соз. Лекин, мун аркастан михнат. Мана шу яхш көрген, таллаган кәсіпті чин юректен севіп, мана шу мехнат қылып, шу чин юректен адамларге ман хызмат қыламан, мехнат қыламан, ватанымге хызмат қыламан деген туйғулар сіздерді хеч қачан тарк етмесін. Біз есі істедатларын езләшті, давам етамыз. Албатты. Гәрі көрішкінші, саламат болейлер. Саламат бол. Танлаш имканияты, өз қолыңызда, ханадан сатып алың, савғасыға автомобиль алың. Салауатли. Мен Сюзанне гүл қоғаздарын тавсия қыламын.